Assalamu alaikum. Kanalım da Atalar. Demek Headway 5th Edition Beginner Level 6. Unit. Demek Present Simple'ın devamı bu yani. Demek things you do every day. Every day degen her gün yani her gün kıladığın işlerin. Drink coffee, coffee iç, eat cake. Beraber şirlik iş, play football, football oynayış. Speak English, İngilizce yapırış. Yok ki work, işler. Demek İngilizce dilde vakt ne çıkana kabul et. Demek what time is it? Saat neçe oldu degenim. Demek 6 birinci listini neştip saatlerini kandaya çıkarabilir hakkında bilip olamız. Demek it's 9 o'clock bola degen bolsa saatlerini etiyorken peyde hemşe it is işletilir bana. Kıskartılıp gelgen it is, it is. Demek it is 9 o'clock, it is 9:30, 9:30, it is 9:45. 9'dan 45 dakika ötü de yeteladı. Yani it is bilen yeteladı. Cevaplar hemişe. Hop, bunlar ne özeyiz? Müstakil yazıp belgele olasız. Resimleri yakalıp tohtalı botulmayma kıskaca olay ders demek. Hop, Ken bu yerde Philip is a shop assistant at a big supermarket. Listen to Philip talking about his working day. Circle starts. Demek mana bu Philip isimli bola o'zining kundalik, ya'ni ertalabdan uyqudan turgandan to'y uxlaguncha bo'lgan narsalarni aytib beradi. Siz qiladigan qaysi vaqtni aytdi, o'sha vaqtni belgilab topishingiz kerak bo'ladi. Demak, what time do you get up degani qachon uyg'onasan degani, keyingisi what time do you have breakfast degani qaysi vaqtda tushlik qilasan degani. Demak, bizda adverbs of frequency degan bor, ya'ni biror bir ish harakatining qanchalik tez-tez sodir bo'lishini ifodalovchi ravishlar. Ular always degani har doim, sometimes ba'zida, never degani hech qachon deb tarjima qilinadi. Demak, mashqlarni o'zingiz mustaqil bajarasiz. Demak, mana bu yerda always degani har doim, ya'ni 100% qilinadigan ish harakatlar. Sometimes ba'zida 50-50, never degani hech qachon degani hisoblanadi. Demak, never degani bu never bilan kelgan gapda don't ishlatilmaydi, chunki hech qachon deganda o'zi negativ gap hisoblanadi. Demak, uchinchi shaxs birlikda he she itdi. Fe'llarga s qo'shimchasi qo'shiladi. Gets up, works, eats, reads, cycles, goes, watches, watches. Demak, mana shunday qilib, uchinchi shaxs birlikda present simple'da buni hozir bu yoqda ko'ramiz to'laligicha. Demek üçüncü şahs birlik, he, she, it de derek gaplarda, fakat derek gaplarda, bana şöyle itibar verin, sonra o inkar demeyi yapmayın. Derek gaplarda, üçüncü şahs birlikte fiillerge s ya ki es koşumcası koşuladı. Demek bu yerde vocabulary verilgen, demek get up early degen, erta bilen uykudan durmak, go to bed late, uxlagani kech yotmak, ya ki have lunch. Demek bunlar hammasi birga keladi, 6-14 listening neşti. Chiziqchalarni moslab chiqishingiz mumkin. Demak, bu yerda o'zingiz har kuni qiladigan ish-harakatlar, masalan, get up early, hamishami, usually degan odatda, demak, ba'zidami yoki hech qachonmi? Have breakfast, ertalab tushlik qilasizmi? Hamisha yoki ba'zida yoki umuman qilmaysiz. O'zingiz tarjima qilib belgilab olasiz. Xo'p, in on at vaqtga nisbatan ishlatilishi. Demak, at ishlatilinadi. At degani soat vaqtlarga nisbatan va bayram nomlari oldidan. At Christmas, at Nowruz. In ishlatiladi. Mana bu nimada birikmalar bilan in the morning, in the afternoon, in the evening, yillar bilan, oylar bilan, fasllar oldidan ham in keladi. On bo'lsa ikkita vaziyatda, hafta kunlari va oy sanalari oldidan ishlatiladi. Demak, 7ta hafta kuni va 1dan 31 gacha bo'lgan oy oylari oldidan ishlatiladi on. O demek present simple demek he she it de ettim derek yaptı. Fakat derek yaptı. Fiillerge is koşumcası koşuladı. Demek köp 90% halatta is koşuladı. Lekin bazı bir halatlarda s, double s, s, h, ch ge bosa orkası ge fiillerin orkası ge is koşumcası koşuladı. Watch, watches, washes. Demek ch, sh so'zlariga tugaganligi uchun s qo'shimchasidan qo'shilayapti. Faqat yana mana bu s'ni o'zi emas. Demak, fe'llar mana shu qo'shimchalarga to'rtta qo'shimchaga tugasa, es qo'shimchasi qo'shiladi va bizda go bormoq, have ega bo'lmoq, do qilmoq deganlari, ya'ni o ga tugagani uchun, demak, s qo'shimchasi qo'shiladi. Does, goes, has.
Hamni üçüncü şekli has edi. Kim demek? Oldingi dersde o'tdik bu narsani. Demek never hiç kaçan, sometimes bazda, usually odatda, always her daim deb tercüme qilinadi. Negativde I, you, he, she, I, you, we, they ga nisbatan ishlatardik don't, ama he, she, it ga nisbatan doesn't ishlatiladi ve undan keyin fe'lni o'zi keladi es qo'shimchasiz. Az so'roqda ham does egani oldiga chiqadi va undan keyin fe'lni o'zi keladi uchinchi shaxsda ham hech qanday qo'shimchasiz. Demak, negativ va so'roq gaplarda doesn't, so'roq gapda does ishlatiladi va undan keyin fe'lga hech qanday qo'shimcha qo'shilmaydi. Demak, javob berishda ham does he like football bo'lsa, yes, he do must does bilan berildimi savol, does bilan javob qaytariladi. Demak, does she speak English? No, she does. Demek, yes, she does. Ha, u gapira oladi. Demek, bu yerda does bilan savolga javob berilsa, does bilan qaytariladi javob. Do bilan savol berilsa, javob ham do bilan qaytariladi. Demek, bu yerda vocabulary berilgan. Demek, always, har doim, at the weekend, hafta oxirida, breakfast degan tushlik. Demek, lug'atdan foydalanib bemalol tarjima qilib olishingiz mumkin. Demak, bugun o'tmoqchi bo'lgan narsa qisqacha o'sha present simple uchinchi shaxs birlikda darak gaplarda fe'llarga es qo'shimchasi qo'shilishi. Xo'p, inkor va so'roq gaplarda do, don't yoki do must, doesn't yoki does ishlatiladi. Demak, mana shu narsa edi bugungi qisqacha o'tmoqchi bo'lgan narsa. Demak, tushunmagan joylaringiz bo'lsa, bemalol so'rashingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.